İctimai tarmoqlarda keng tarqalgan mana bu video jamoatchilik muhokamasiga sabab bo'ldi. Hammaga emas, lekin ishdan chiqib, kechada pivo ichib deymiz. Karantin qoidalariga rioya qilmay, o'zgalarni ham buzg'unchi amallariga taklif qilayotgan bu shovvoz ko'p o'tmay O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizligi boshqarmasi Navoiy viloyati bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Mana shu sizni ham qilayotgan harakatingiz mana shunaqa oqibatga olib kelishadimi? Men uyalaman, shu qilgan ishimni aybdorman, afsonaman. Kechirim so'rayman, bo'ldi. Yuzim qato, tengdoshlar o'zini kichkina qilgan, men uyda qolishimni, karantin payti ko'chaga chiqmaslikni maslahat beraman. Uzr so'rayman. Nima sababdan deyishni? Hozirdan shu videorolik jarangga tashlagandim, kimdir ol, kanalga tashlagan ekan. Bilganim yo'q edim, o'zim kecha 17:30 da xabar topdim o'zi videorolikdan. Albatta tashlagandim. Gruppaga lichkasiga tashlamadim, spam bo'ldi. Shuning uchun gruppaga tashlagandim. O'zim o'zi kirib qo'ydim. Do'stlar. Nechta odam? 170 ta. Yigitning e'tiborsizligi va loqaydligi sabab qilgan xatti-harakati uning yuzini yerga qaratdi. Endi u qonun oldida javobga. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy jazo kodeksining 34-34-34-34-34-34-34-34 moddasini qo'llab qaror qiladi. Ushbu zarar Mahmudov Shohjahon Palmirzo o'g'li O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy jazo kodeksining 183 moddasi, 54 moddasi va 187 moddasi birinchi qismida nazoratni qo'llanishga sodir etganlik ayrim deb topilsin. Unga nisbatan ma'muriy jazo kodeksining 54 moddasi bilan nazariy hisoblash miqdorining 5 barobar miqdorda jarima jazosi, ma'muriy jazo kodeksining 183 moddasi bilan nazariy hisoblash miqdorining 2dan 1 qismi barobarda jarima jazosi, ma'muriy jazo kodeksining 183 moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi. Sudar Sheh Mahmudovga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy jazo kodeksining 34-chi moddasiga asosan uzr kesib, jazo sifatida 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. İçkenler, ne var işte? İçkenler. Ha bol da video gözlemişti, içkenler. Spirtli ichimlik ichgandan keyin qo'rqmas Bahodirga aylangan Sh ismli shaxs mast holda nabiralarini ko'rib kelish bahonasida Samarqand viloyati hududidan harakatlanib kelib, Navoiy viloyati Karmana tumani hududida joylashgan Samarqand muntazam YPX maskani karantin postidan o'tmoqchi bo'ldi. Mazkur fuqaro inspektor xodimlar tomonidan to'xtatib tekshirilganda alkogol mahsulotlar iste'mol qilganlikda gumon qilindi va tibbiy ko'rikka taklif etildi. Bo'ldi, tamam. 1.5 soat mas'ul xodimlarni ovora qilgan fuqaro avval tibbiy ko'rikdan o'tishdan bosh tortdi, keyin esa turli bahonalar qilib rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomaga imzo chekmadi. Bizda ikkita usul, ham raportda ham arkatista usulida tushlash kerak, nima qilish kerak, uni tushlamadi. Oxirigacha qolmayapti-da? Yozmayman hech narsa. Yozmayman. Natijada xolislar ishtirokida qonunda belgilangan tartibda bayonnoma rasmiylashtirildi. Avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirildi. Shu o'rinda bir maqol yodga tushadi. Dunyoni suv bossa, o'rdakka ne g'am. Bugun barcha bir bo'lib, butun dunyo aziyat chekayotgan virusni qanday yengish, uni butunlay bartaraf qilish haqida bosh qotirayotgan bir paytda, mas holda mehmondorchilikka chog'langanlarga qanday izoh berishni bilmay qoldik. Bu kabi yoshi kattalar, farzandlar va nabiralarning tarbiyasi bilan shug'ullanib, ularga mehr-muhabbat, oilaning muqaddasligi, vatan va salomatlik qadr haqida hikoyalar aytib o'tirishi kerak emasmi? Zero qush inida ko'rganini qiladi.